Kelin, Ha, dadajon. Tarvuz olib keldim, tarvuz yeymiz endi. Voh, tarvuzmi? Ha, tarvuz yeymiz bugun, tarvuz. Dadajon, o'zi pichoqni olib kelaman. Menga bering pichog'i, kelin, patarlamang. Oldin mollarga qaraylik, keyin yeymiz o'tirib. Bitta yegaylik, hay. Keyin yeymiz, mollarga qarang dedim. Turing, hashalamang tarvuzni. Hozir mollarga qarayman, keyin tarvuz yeyman. Tarvuzni men yeyman, pichoqni sen yeysan. Ish qilib pishganmikan bu tarvuz? Xom chiqsa nima qilaman? Ha, pishgan bo'lsin. Dadajon, Hey, o'ylang, siz. Mollarga qarab bo'lib endi yeymizmi tarvuzni? Baloni yeng siz tarvuz yegancha. Borib birinchi o'tlar o'ring, keyin yeymiz shu tarvuzni. Kelin. Boring. O'zi pishganmi yo'qmi, aniq emas bu tarvuz. Ha, hozir o'tlarni o'raman, keyin tarvuz yeyman. Buni холодильник ka qo'ysam yaxtak bo'larmikan? Yo arig'a suv tashagaymikan? Dadajon, o'tlarni o'rib bo'ldim, endi tarvuz yeymizmi? Ya, kelin, esim qursin. Tarvuz arig'a tashagandim. Qarang, yana oqib ketmadimikan? Ya. Tarvuzim! Tarvuzim! Dadajon, tutdim tarvuzni, endi yeymizmi? Ya, kelin, patirdamang, qani oli. Buni o'zi olib boramanda qayta magazinchiga chaqma urdirib kelaman. Agar pishgan bo'lsa keyin yeymiz. Nima?